Rossiyada juda ham ko'p akalarimiz, opalarimiz sertifikat olishga qiynalyapti. Akalar, opalar, bizni kompaniya sizlarga sertifikat olib berishga yordam beradi. Не только sertifikat, registratsiya, трудовой договор, ИНН, СНИЛС, любой dokumentlaringizni qilib berishga yordam beradi. Akalar, opalar, shu videoga bir donadan layk bosamiz va musofir do'stlarimizga jo'natib qo'yamiz. Sertifikat ololmagan akalarimiz, opalarimiz juda ham ko'p. Inshaalloh, shu videoni jo'natib qo'ysa, shu videoni ko'rgandan keyin bizni menejerlarga aloqaga chiqqandan keyin sertifikatini ham olib oladi. Sertifikatdan tashqari, aytib o'tganimdek, registratsiya, трудовой договор, ИНН, СНИЛС va boshqa dokumentlaringizga ham yordam berishadi. Videoga layk bosamiz va musofir do'stlarimizga jo'natib qo'yamiz. Juda ham ko'p odamlar telefon qiladi, sertifikat qilish kerak, registratsiya qilish kerak bo'lsa, o'ylanib o'tirishadi. Akalar, opalar, 100% ishonchli bazadan chiqadigan garantiyasi bilan qo'rqmasdan telefon qilib, dokument qildirsalaring bo'ladi. Akalar, opalar, конкретный dokument qiladigan odamlar, marhamat, ekrandagi nomerlarga telefon qilinglar, menejerlarga, inshaalloh, sizlarni dokumentlaringizni tez orada qilib berishadi.